Assalomu alaykum. Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bugungi video roligimizda Avtoritet kompleksi bo'ladi. Bu yerda servislar bor, marketlar bor. Hozir birma-bir sizlarga ko'rsataman. Undan oldin do'stlar, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolardan xabardor bo'lasizlar. Do'stlar, nimaga bu yoqqa keldik ekan deb o'ylashingiz mumkin. Yaqinda men Instagramda ko'rib qoldim, yaqinda ochilishi bo'lgan. Ko'p bo'lmagan bu joy ochilganiga. Birinchilardan bo'lib kelib ko'rishlik menimcha juda ham qiziq bo'lsa kerak. Har doimgidek ko'ramiz, biz uchun, ya'ni avtomobil uchun juda ham qiziq narsalar bor. Do'stlar, o'tkizmasdan ko'ramiz, hammasi narx-navolarni birma-bir sizlarga ko'rsataman. Sizlar bilan har doimgidek Abdulaziz, qani bo'lmasam boshladik. Так, do'stlar, mana ichkariga kirib oldik. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yoqdan boshlaymiz. Bu yoqda audio sistemalarimiz boshlanyapti. Bu yoqda hamma narsalar narxlari yozilgan. Ko'rishimiz mumkin. Kolonkalarimiz ham bor. Mana kolonkalar ham ko'p so'rashgan. Bu yerda Infinity, mana hozir teparoqda ko'rsataman. Infinity kolonkalarimiz turibdi. Infinity kolonkalarimiz 725 000 so'mdan ekan. Xo'p, bu yerda JBL kolonkalarimiz ham 725 000 va bu yerda pioner qanaqaligi aniq yozilmagan, mana ko'rishingiz mumkin, 562 ming so'm. Так, pastda ham bor ekan, Kenwood, Kenwoodni original yoki original emas, bilmadim. Так, kolonka Kenwood 718 demak, original bu, 718 larimiz 950 ming. Mana bu yerda 500 ming Kenwood yana bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Так, o'rtalamapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mikrofonlarimiz joylashgan. Так, mana mikrofonlarimiz tepada polniy kemotlar. Так, bu yerda o'rtadagi nimalari ham joylashgan ekan, ko'rayotgan bo'lsanglar, o'rta qismlarini, Tesla monitorlari ham bor ekan. Xo'p, narxlari mana ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Videoda ko'rinmoqda degan umiddaman. Mana mikrofonlarning narxi 1 million 39 ming, Pioneer 42 50 ekan. Sonylarimiz bor. Adashmasam, mana mana bitta Pioneer 52 50 BT ko'rayotganingizlar 1 million 347 ming. Buni obzorni qilgan edim. 725larimiz ham bor ekan. Ko'p vaqtimizni olmaymiz. Men sizlarga asnomdan nimalar borligini ko'rsatib chiqmoqchiman. Bu yerda deyarli hamma narsa bor. Hozir yana ko'ramiz, bu kolonkalarimiz takroran qaytarilyapti. Так, bu yerda yana ko'rayotgan bo'lsak, video registratorlar bor. Video registratorlarimiz 603 ming, 630 ming shunaqa atrofida. Mana, nimapti 1 million 476 millik video registrator ham bor ekan. Vega ana nimasiniki? Smartlar bor. Smartlar 682 ming turibdi, o'rtoqlar. Hammaga tanish iPhone. iPhone firmada adashmasam atta richakli ham turibdi mana. Вообще kelib ko'rasizlar o'zingizlar. Так, mejikarlarimiz adashmasam dominant 809 lar ham. Yo, bu anaqa ekan. Mana umumiy zerkalda o'tgani video registratorlar ekan. Так, bu yerda EVTech 50 larimiz, xudo xolasi shundan abzor bo'ladi. Так, mana bitta zaryadga pastavka qiladigan besprovodnoy ko'pchilik bilsa kerak. Так, oyna orqasidan qanaqa tushyapti bilmadim. Menimcha yaxshi ko'rinyapti. Так, mana bitta har xil ledlar bor. Так, deflektorlarimiz ham bor ekan. Mana Mercedes dizayn deflektor 5000 turibdi o'rtoqlar. Так, bu qator tushundik, demak, bu qatorimizda video registratorlar va mikrofonlar. Video registrator, mikrofon joylashgan. Так, bu yerda Lavor firmadan karcherlar turibdi. Ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Ayvash Toshkent Otabekka kechigunda bir efirlarda ko'rdim. Lavor firmadan. Так, bu yoqqa qaytamiz. Ha, bu yoqlarimizda ham nima deydi? Hech chiqaradigan narsalarimiz ham turibdi. Mana mejikarlarimiz, так, mejikarlarimizni naro ko'rsataman.
mijikarlarimiz. Так, mijikarlar 1 million 191 000. Endi bu yoqdagi narx bilan keyin solishtiraverasizlar. Вот antiradarlar ham bor, 566 000. Так, 42 00 ekan, 45 00 896 000. Va mana bitta ko'pchilik biladigan tamagaf, tamagaf deyshadi. 1 million 143 000 so'm turibdi. Так, Xiaomi antiradarlari ham bor, 1 million 660 000. Bu adashmasam registratori bilan birga. Ochib ko'ringlarchi qani. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Har xil narxda bor o'rtoqlar. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Так. Tegida smartlar ham bor. Smart. Так, mana LED-lar ham bor ekan. LED i yatta bir ikkita mejikar bilan score rejaklar ham shu yerda turibdi. Mana. Так, bu qatorimiz nima ketdi endi? To'xtanglar, bu yoqda agnetushitillar bor ekan. Agnetushitil bar. Yana nima deyishimiz mumkin? Вот, mana bitta yana qanaqadir firmadan, так, premium deyapti. 157 mm, menimcha bular ham faqat qulflab ochsa kerak. Signalizatsiyalari yo'q bo'lsa kerak bularni. Shoshmaymiz o'rtoqlar, shoshmasdan ko'ramiz. Video uzoq bo'lishi mumkin, lekin juda qiziq bo'ladi. Video uzun bo'ladi, lekin qiziq bo'ladi o'rtoqlar. Так, bu yerda polni faralarimiz. Faralarimiz joylashgan joylar. Так, faralarimiz ana shunday tegida, faralarning tegida bu yerda barlarimiz joylashgan. Barlarimizni ko'rishingiz mumkin. Har xil barlar bor, bu yerda agnetushitil yana qo'yiladigan narsalar. Hammasi bu yerda joylashgan, buni ko'rdik. Так, endi bu qatorga o'tinglar. Qatorlarimiz ko'p, o'rtoqlar. Aytayotganimda shoshmanglar. A, B, C, D, F, ja alif B bo'yotibdi bu yo. Hozir ko'ramiz, bu yerda usilitillarimiz bor ekan, 718larimiz ana bu yoqqa tushirib qo'yilganlari ham bor ekan, mana. Так. Xo'p, bu yerda вот mana. Signallarimiz ham bor ekan, o'rtoqlar. Так, narxlari 67 000, 97 500. Mana buni Победа deyishardi, Победа deyishardi, adashmasam, o'rtoqlar. 167 000, 187 000, 46 000. Bitta lampochkalarimiz bor ekan. Mana. Menimcha yaxshi ko'rinmoqda degan umiddaman. Iloji boricha tushirishga harakat qilyapman. Va mana bu yerda lampochkalar, так, nomerlar qo'yiladigan narsalar, endi ularga sizlarga qiziq bo'lmasa kerak, lekin mana bitta tushunadigan odamlar kommentariy yozasizlar, yashilidan ham bor, boshqacha ranglardan ham bor. 35 mingga ham signal bor ekan. 49 ming. Так, ma'lumot nima ekan endi bular? Ha. Так, mana kolonkalarimiz gerts kolonkalar, gertslarimiz. Fakal, fakarlar ham olib qo'yishibdi. Keyin o't usilitillarimiz ham bor. Mana keyin o't yana. Так, bu qatorni ham ko'rdik, mana bu narsalar, так, mayda-chuyda hamma narsalargacha ham bor lekin. Xo'p. Bu yoqqa kelsak. Bu yoqda chexollar, chexol polik. Так, joylashgan. Bu yerda firmalarni hozir yana yaqinroqdan ko'ramiz. Har xil firmadan bor. Menimcha ko'rinmoqda. Mana. Mana ham bir vanna deb aytadigan har safargi poliklarimizdan 479 000 turibdi. 455 000 ga ham bor mana. I o'rta joyda mana bu yerda tarpetga chexol turibdi. Так. Mana qanaqa bu rulsiz bo'lmasdi. Rullarimizga navbat. Так, rullarni ham bitta qisqagina aytib o'tib ketay. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, Porsche rullarimiz 1 million 368 000, так, Audi rullimiz, Audi dizaynida 1 million 25 000. Так, mana narxlarni o'zi yozib qo'ygan, bemalol o'qib ketasizlar. Cruze rullimiz karbonov deyapti, 1 million 432 000. Так, mana qimmat rullardan
Mana bitta new rule qo'ygan, hozir ko'rsataman. Teparoq ekan sal. Tak 785 mingga ham rul turibdi. Bu yerda eng arzon rulimiz 604 ming ekan. 604 millik rul. Men yana yaqinroq ko'rsatib ketaman. Hammasi multirul. Funksiyalar ishlagan. Tak poliklar bu yoqqa taqlandi. Tak bu yoqqa o'tguncha do'stlar, shunda mana shu qatorni ko'rib ketamiz. Bu qatorda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, delfin chochuvli qo'yib qo'yilibdi. Tak bu yoqda ablisovkaga, adashmasam oldiga, deganim oldiga rishotka ablisovka deyman. Bu yoqda himkatlar. Tak grass deydi. Ko'pchilik har xil atiydi. Shu firmadan har xil himkatlar, himkatlarni soni ham ko'p ko'rayotgan bo'lsangiz, har xil himkatlar joylashgan. Bu yerdan mana bunaqa narsalarimiz ham bor ekan. Tak bu plastik, poliroy plastik. Masalan, narsalarni bir test qilib ko'rsak bo'ladi. O'rtoqlar, mana Gresdan balon qoraytirish, balon qoraytirish hammangiz juda ham yaxshi bilasizlar. Balon qoraytirish videolar ko'rgansizlar. Tak. Himkatlar mana bitta himkatlarni ko'rsatib ketik. Tak, mana shampun, avto shampunlar. Tak, nano wax. Так, endi bu yoqqa. Navbat. Yana bir osvetitellar yana. Так, mana. Nima deydi? Glushitellarimiz uchun bular 58 000 narxlarini aytdi. Eli 4 000. Endi o'rtoqlar premierni narxlarini ko'ramiz. Kalpaklar bor, mana bu narsalar. Bu yerda tonirovkalar ham turibdi mana. Tonirovkalar ham bor. Tak, ikki to'g'rilab olamiz. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz, o'rtoqlar. Mana ko'pchilik. Ko'pchilik biladi, koordinatchi qo'llar turibdi. Tak, koordinatchi qo'llarimiz 882 ming so'mdan ekan. Mana o'rtasi har xil gulli koordinat. Yaxshi lekin. Так. Har xili bor. Demo Max. Demo bilmadim, materiali bitta, adashmasam zinojoga boshqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Так, teparoq ko'taramiz. O'y, tepada ko'rayotgan bo'lsangiz, mana sal teparoq ko'tardim. Bu yoqda tayyor taqilganlar, adashmasam bu yoqqa qimmat nimalar ketdi, sidenlar. Sidenlar nima, chexollar. Nakitga bo'lishi ham mumkin. Mana bu joydan kim ko'rayotgan bo'lsa, mana bu joydan ko'rishingiz mumkin, nakitga bo'lishi ham mumkin. Так, ikkinchi qatorimiz ham adashmasam o'shanga o'xshagan. Так, и поликлар. Поликларni ko'rdinglar, поликларni ham har xili. Так, narxlar 520 000, 303 000 misol uchun. Buning bir o'rtasi simli bo'ladi. 450 000 aka. Buning 450 000. Так, чехол уз қўшибди бу ерда, мана. Ўртаси кўжали. Так, тўғрилаб оламиз. Ива поликларга ўхшаган поликлар десак бўлади. 3D коврик. 3D коврикли ўртоқлар. Кормен ёзиб қўшибди. Кормен. Qarmat. O'rtoqlar, endi ko'p hozir hammasini pashti narxini aytib chiqishga nima yo'q. Bizga glavniysi aylanib chiqish. Bu yerda lampochkalar adashmasam, bu qatorni ko'rdingiz, moyli bor ekan mana total. Bu yerda yana adashmasam korobka moylari ham bor. Так. Bu qatorimiz ko'ramiz. Bu qatorimizda ham shu antifrizlar minanmi? Так, антифриз ko'pchilik biladi. Mana Felixlar ham shu yerda. Антифризлар bor, albatta, антифриз bo'lmasa g'alati. Bu yerda nima deydi?
benzin filtrli ve tak bir yerde ham filtrli moy filtrlari. Ve şu ortada ham sırası joylashgan moylarımız taqlangan bir yerde ham. Mana orta qatorga yana o'tdi, formulalar turibdi. Ish qilib hozir men qatdan boshlash bilmadim. Ish qilib bir chetdan ketyapmiz o'rtoqlar. Bu yerda mikrofibra chochuvlarimiz. Mana men mana shunaqadan ishlataman desam, noto'g'ri bo'lmaydi. Narx qancha ekan? Narx yo'q ekan hozircha. Ha, bu yerda yozib qo'ygan 12 000 dan eng qimmati mana. Tak, tryapka mikrofibra mana o'qib olasizlar o'rtoqlar, narxlarni primerni bilib olasizlar. Tak, kiruvishimizda o'zi bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, akkumulyatorlarimiz taqlangan ekan. Akkumulyatorlarimiz turibdi. Uje sizeniga yuva degan narsalar. Tak. Chexol tarp dili tarpetka, ya'ni tarpetkan ustiga chexollar narxi mana ko'ra olasizlar. I bu yerda velosipedlar ham bor ekan. Velosipedlarimiz Tak, kelinglar endi o'zimizdan qatorga boraylik-da. Bo'tlarni ko'rdik. Endi bitta narsa aytaman sizlarga, bu yerda diski, balon juda ham ko'p. Diskalarimiz, shtampovli qora diskalar, hammaga tanish. 254 000 deb yozib qo'yishibdi, 13 razmerli diski. Demak, Matiz damasligi tushadigan diskalarimiz 13 000 ekan, 13 000 deman, 13 razmerli 254 000 so'm. Bu yerda har xillari bor. Hozir yana ko'ramiz bu yerdan ham. Mana 288.500 15 razmerdagilar. Tak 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 tak. Xo'p, masliga aytaman, bu yerda balonlar juda ham ko'p. Xo'p, balonlar menimcha o'zingizlar bilib olasizlar. Bitta aylanib chiqamiz. Bo'lmasa juda ham ko'p vaqtimiz ketadi. Mana tepada bor, ko'rayotgan bo'lsangizlar balonlarimiz. Bu pastdagi firmalarni ko'ringlar mana. Radial mana bu yerda balon ko'ringlar o'rtoqlar qancha balon balon VIP balonlar taqlanayotibdi balon qatorimiz ana bitta aylanib chiqamiz har xil balonlardan bor video cho'zilib ketadi bitta narxini ayta olmayman Etishligi bo'yicha hamma xil balonlardan bor. Kimdan eshitdim, mana shu hamma xildagi balondan bor deyshti. Yana o'zingizlar kelib ko'rasizlar. Mana. Tamam, menga beraman. Bu tipa qatorlari ham bor hali, mana qaranglar. Juda ko'p. Nomi firmadan ham. Tak, har xil upakovkalarda balon tushunadigan odamlar juda ham o'zligicha yaxshi bilishadi. Tak, yo, uje nima qator bo'ldi? Mana zapchaslarimiz ham bor, demak, zapchaslar bor. U zapchas, yo. Xonaramiz. Har xil ish qilib, har xil o'tolmayapti. Adashmasam, chexollar zapas turibdi. Mana ko'rasizlar. Purjinkalar. Purjinkalarni juda yaxshi bilasizlar, mashinaning purjinkalari. Qisqasi har xil. Mana kalotkalar, kalotkalar ham bor. Ko'pincha kerak bo'ladigan narsalar. Super qu, original bo'ladi, kim bilmasa, ha? Tak. Bo'l, menimcha. Bu yona, tak, bu yona diskalar bor ekan, to'xtang. Saka diska, saka diska. Tak. Gulishtillar nimasi? Chastlari. Tak, aylanib yuribman, ko'rayotgan bo'lsangizlar. Mana diskalarimiz. Tak, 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 diskalar. Diskalar narxi
borakan narxi o'rtoqlar 2 million 656 ming 15 razmerdagi mana mana bu diskamiz. Так, mana yana diskamiz. Так, bu diskamizni ko'rayotgan bo'lsangiz, так, 2 million 656 ming. Так. Вообще, mana diskalar. Manam chi ko'r deydi o'rtoqlar. Mana pastlarda ham bor. Na diskalar ko'p. Qisqasi diska qatorimizdan ham o'tdik. Diska qatoridan o'tdik o'rtoqlar. Manamcha aylanib chiqdik. Normallik bo'ldi. Ko'p joy ko'rsatdim. Balon qatoriga alohida to'xtala olmadim sababi bu yerda balonlar juda ham ko'p. Vaqtimizni hozir vaqtim olib qo'yamiz. Chunki bundan keyin yana ko'rsatadigan joylar bor. Velosipedlarni etdim o'rta qatorli. Mana kirishlar bilan. Mikrofon, registrator, hammasini ko'rdik. Svetillar bor. I sambuferlarimiz ham bor bu yerda. Tak. I bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir avtoservisga o'tamiz o'rtoqlar. Avtoservisi ham bor. I avtoservisda bu yerda poylab qolmasligi uchun avto kofe qilib qo'yibdi. Bu yerda o'tirib kofe ham ichib ketsangiz bo'ladi. Diskalarni orqa tarafdan ko'rdinglar. Kofeni ko'ramiz. Hormaylog. Assalomu alaykum. Kofe nech pul ekan, brat? Blogerim. Bugun oxirgi kun aksiya. Ya, qanaqa aksiya bor? Kofe tekin bo'ldi. Va taka uchun Amerikaga. Bugun kelishgan tekin bo'lardi. Voy, ulgurishmayapti demak. Oxirgi kun kechgacha ulgurishdi. Bugun kechgacha ulgura ekansizlar o'rtoqlar, kofe tekin ekan. Bo'ldi, bitta kofe qilib beraymiz senga. Ha? Farq yo'q. Ano, nima deydi? Trivadni olib bersam bo'ladi. Qora ichasizmi, ustlik? Ustlik qiling. Bo'ldi, keling, bitta bo'ladimi? Bo'lma, ta ishingizni videoga olib qo'ymay deb otdim. Kiring. Tak. Bitta professional defolarimiz ani ishlarini ko'ramiz ekan. Bo'lti, сразу maydalabmi? Gapi. Mana bu naglasga o'tib ketibdi. Apparatlar vabshem ko'p. O'tola mana ko'ringlar. Qisqasi aytayotganimdek, sovuq kunda ham issiqini ko'rsanglar, ko'ramiz. Muzdek kofe ham bor. Muzdek kofe ham bor. Sukundimizga ketadi deysiz. Albatta. O'rtoqlar, sukundimizdagi faqat ertalab kechikmat issiqlar sechish kerak. Tabiatdan keyin muzdek bo'ladi. Shakar o'rtacha bo'lsami? Da, o'rtacha, o'rtacha. Bu yerda deyman, maxitolar ham qilasizmi deyman? Hamma narsa. Mana avto maxitolarimiz ana nimalari ham turibdi-da. Gap yo'q lekin. Harom narsadan tashqari hammasi. Hammasi halol. Paro yo'q. Yo'q, yo'q, aro daqa narsadan yuramiz. Xudo asrasin. Gap yo'q. Severniy vokzalda yangi ochilgan Avtoritet degan servis sentrimiz bor. Bugungi kunda avtomobil mashinalarimizda aksiya bo'yapti. Bu birinchidan moy, keyin shinalar, keyin akkumulyatorga aksiyalar i diagnostika birinchi mashina kirgandan keyin birinchi darajali nima qilayotgan bo'lsa 100% aksiya biz bor. Так, demak, hozir diagnostikada tekin bo'yapti-da bizda. Tekin, ha, tekin bo'yapti. Diagnostika tekin, keyin yana ichida balon olsa
balon ustanovkasi ham, u ham тоже, да, у ham balansirovka bo'lgandan keyin 100% тоже bizda skidka. Bo'l, demak hozirda bizga, demak shu aksiyalar ketyapti, desak boshqa bonuslari bo'ladi. Bemalol hammamizga qo'shib yechamiz. Bo'ldi, tushunarli, rahmat kattakon. Xo'p, mayli, xo'p. Xo'p, mayli, xo'p. Так, mana do'stlar, AvtoService ichiga kirdik. AvtoService da ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinalar hozirda ham bor, ochilganiga 3 kun bo'lgan. Bu yerda razval qilinar ekan. Razval qilinadigan joylari, moy almashtirish joylari. Xonimlarga, sizimiz charchamayapsizlarmi? Так, mana bu yerda moy almashtirishda ham mashinalar o'z turibdi. Так, bu yerda elektrik okalarimiz elektrik ishlarini ham qilishar ekan. Elektrik bor. Так, mana shina montaj, bu yerda shina montajlarimiz bor. Mana o'kalar ishlashyapti bu yerda ham. Так, bu yerda shu bokslarimiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ta bor ekan. Va bu yerda yana mana diagnostika. Diagnostika ham qilishar ekan. Diagnostikalar ham nima bo'lyapti? Hozir ko'ramiz. Так, bu yerda qanaqadir aksiya ketyaptimi keyin yo'qmi, buni ham aniqlash kerak. Mana boksdan ko'rib chiqasizlar, mashinalar bor. Mana shu boksdan ko'rdik. Так, elektrik zamin emaslar. Так, mana o'rtoqlar ko'rayotgan bo'lsangiz, partanli moyka deyaptilar. Bu 4 fazali moyka ekan. Demak, buni ichida vosklari ham bor, aktiv penada va shampunlarda hammasini cho'tki qilib, o'zi mana shu joy o'zidan yurib chiqib ketadi. Yana ozgina kadr qo'yib beramiz. Boya olingan joylardan bor edi, mashina yuvotgan payti. Demak, o'rtoqlar, bu yerda bitta ustuni o'zini yub chiqqanidan keyin salonlari ham o'sha 40 ming, misol uchun kichkina sedan mashinalarimizga 50 ming katta jip mashinalarimizga bo'lar ekan. Salonlar bilan yuberiladi, hammasi cho'tki qilib tozalanib beriladi. Ximiyalari sifati yaxshi deyishyapti, xudo xohlasa. Menimcha bu yerda ortiqcha gapiradigan gap yo'q. Shu qisqacha ma'lumot, bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, moykan tashqi tarafidan. Moykisizlar kutyapti o'rtoqlar. Bemalol kelishingiz mumkin.